السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugünkü etdiyim qapım bu fakat bu Müslüman akalarımda, Müslüman akalarımda ve Müslüme oba sinirlerimde. Subhanallah, o zaman biz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in maçitlerde men bir çırılıkla qapta etmek için ki bize Allah Ta'ala çok da halal kibiretken Allah Ta'ala bir buçu kız farzantiyen bir buçu, oğul farzantiyen bir buçu oğlumlarda ayetçileri için kıp peygamberlerge Allah Ta'ala kız farzantiyken hatta kıp peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemde agar adaşmasam turta kızları bugün o kişinin işte oğulları bugün ikin oğulları olamdan ötüp etken avulot surriyat qoldirib ketish bu qizlardan bo'lgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam nevaralari qizlar tarafdan bo'lgan. Va alhamdulillah men shu gapni aytmoqchimanki, ko'p insonlarga Alloh taolo birinchi avval qiz farzand beradi. Ko'p alhamdulillah. Bu dalillar Qur'oni Karimda bor. Ko'p oilalarni ko'rganman, subhanalloh, johil, johil deganiki islomdan uzoq, shariatni bilmaydi. Qachonki Alloh taolo ularga qiz farzand bersa, birinchi farzand, ikkinchi farzand, uchinchi farzand, to'rtinchi farzandi qiz bo'lsa, ular shukr qilish o'rniga shirk qilishadi. Shirk Alloh taologa yoqmaydigan ishlarni qilishadi. Yo oilasini javobini berib yuboradi, yo boshqa xotin oladi. Ey Alloh taolodan qo'rqqin. O'sha qizdan o'sha senga farzand. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, kim uchta farzandini, uchta qizini yaxshi islomiy tarbiya qilsa, o'shalar qiyomat kuni sizlarga shafoat qiladi, jannatga kirishga bir sababchi bo'ladi. O'sha qiz farzand, qiz farzand. O'shaning uchun yigitlar aqllaringni joyiga qo'yinglar. Alloh taolo menga qiz berdi deb, uydan chiqib ketib xotindan urush qilib, araq ichib, astagfirullah, Allohdan qo'rqqin. O'zing bir o'ylab ko'rgin, dunyoda shunaqa insonlar borki, men sizga doqazat qilamanki, 5 yildan beri, 10 yildan beri farzand kutishadi, tirnoq qazo. Senga Alloh taolo shunaqa ne'mat beradi, sen noshukurlik qilasanmi? Ey, xotinim qistiqdi, xotinim qistiqdi deb. A seni onang ham tuqqan. Seni onang ham vaqtida qiz bo'lgan. Balog'at yoshiga yetib, turmush qurib, seni dunyoga keltirdi. Nimaga Alloh taolo senga qiz farzand bersa, noshukurlik qilasan? Alloh taoloning g'azabini keltirmagin, keltirmanglar. O'sha ne'matni ham mahrum qilib qo'ysa, nima qilasan? Surriyot, besurriyot o'tib ketsang nima qilasan? O'shanga Alloh taolodan qo'rqinglar, Alloh taolodan qo'rqinglar. Har bir narsa Allohning bergan ne'mati. Men aytamanki, shu videoni ko'rib ta'sir olasiz deb o'ylayman. Qiz berdimi, Allohga shukr qilinglar. O'g'il berdimi, Allohga shukr qilinglar. Agar senga Alloh taolo o'g'il farzand berishni xohlasang, ko'proq ibodat qilgan, ko'proq ibodat qilib istig'for aytgin, namozlar o'qigin, sajda qilib so'ragin va Alloh taolo senga inshaalloh o'g'il farzand kam beradi, egizak kam beradi. Faqat o'zing sabr qilsang, qancha harakat qilsang, zikr qilsang, Alloh taolo senga qiz farzanddan beradi, o'g'il farzanddan beradi. Hurmatli Baxtiyor, xos musulmonlar uchun Madina-i Munavvaradan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.